Ishlarimiz ham nihoyat tugatdik. Qanaqa savollaringiz bor? Gold klinker toshlariga, ustalariga, xizmat, mana ish qilgan ishlar ustalarga yoqdimi? Ko'nglingdagidek bo'ldimi? Toshlari sizga yoqdimi? Shularga bir aytib o'tib ketsangiz. Bu Goldlinker firmasi mahsulotlari sifatli ekan, yaxshi ekan. Ustalari ham yaxshi, rahmat. Qo'l omadlarini bersin. Ishlari zo'r. Yaxshi. Gold klinkerdan xursandmisiz? Xursandmiz, zo'r. Ustalaridan ham xursandmisiz? Ustalardan ham xursandmiz, rahmat. Bergan non tuzingizga rozi bo'ling. Rozimiz. Yaxshilikda Rahmat, xudo iloyim, rozi xolasa bo'linglar. Rahmat. ko'rishamiz. Endi Rahmat. keyingi navbatimizni Jalaquduqdan boshlaymiz, keyingi съёмка sini o'sha yerdan qo'yamiz. Obunachilarimiz bittadan tirs tirs layk, подписка. Bari raqamlarni pastda описание da qo'yib ketganmiz. Bemalol telefon qilib murojaat qilaveringlar.